Ast tarafdagi adjustment layerni bosimiz, ochilgan ko'znakdan curvesini tanlaymiz. Ochilgan ko'znakdan ostidagi qismni tanlab o'tgandan keyin ustidagi RGB ni tanlaymiz. Uningdan red ni tanlaymiz. Markazdan tutib ustiga siraymiz. Mىنۇتتا bir ders öğrenisiz ayna qaydalar izlemekini. Red ni bosimiz, ochilgan ko'znakdan green ni tanlaymiz. Buningga o'xshash markazdan tutib ustiga siraymiz. Kanalga a'zo bo'lishni unutmangmi? Green ni bosgandan keyin ochilgan ko'znakdan RGB ni tanlab ost tarafga suraymiz. Dahshat vahshiy darslikka yana yaqinda.